Kecha va bugun muhokama markazida bo'layotgan yana bir muhim masala mamlakatimizda daraxtlarni kesishga moratoriy e'lon qilingan bir paytda Andijon viloyat perinatal markazi hududidagi 12 tub Nina Barkli sasna daraxtlari 16 yanvarga o'tar kechasi kesib tashlangan. Ushbu daraxtlar Andijon shahar obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan kesib tashlangani aytilmoqda. Andijon viloyati hokimligi axborot xizmati viloyat perinatal markazi hovlisida demek ki ondan ortiq daraxt kesib tashlanganiga munosabat bildirar ekan hokimlik shifoxona hududida keng ko'lamli qurilish ta'mirlash ishlari ketayotgani, hududga 180 dan ortiq manzarali daraxt va ko'chatlar ekilayotganini qayd etgan. Hududga daraxtlar o'z joyida turganligi hamda hech kim uni kesib tashlash to'g'risidagi buyrug'ini bermaganligini ma'lum qilamiz deyiladi rasmiy izohda. Ammo keyinchalik bu izohga o'zgartirish kiritildi. Daraxtlar go'yoki o'z joyida turgani haqida, demak, qismi ham o'chirib yuborilgan. Ekologiya va atrof muhitini muhofaza qilish davlat qo'mitasi buning natijasida o'simlik dunyosiga ko'p miqdorda zarar yetkazilgan deb baholab, hujjatlarni huquqni muhofaza qilish organlariga taqdim etgan. Respublika bosh prokuraturasi matbuot xizmati bu holat bo'yicha ishchi guruh tuzilib, tekshiruvlar olib borilayotganligini ma'lum qildi. Muxbirimiz vaziyatni o'rgandi. Andijon viloyati perinatal markaziga yordamchi binolar qurilishi davom etayotgan hududda tunda daraxtlar noqonuniy kesilayotgani haqida ma'lumot tarqaldi. Mazkur holat bo'yicha Andijon viloyati ekologiya va atrof muhitini muhofaza qilish boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi hamda mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda o'rganish ishlari olib borildi. Mazkur qurilish obyekti davlat investitsiya dasturiga kiritilgan bo'lib, tashkilot rahbariyati tomonidan uning hududidagi daraxtlarni kesishga ruxsatnoma olish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qilingan. Lekin ushbu murojaat natijasini kutmasdan qonunga zid ravishda o'z boshimchalik bilan tunda ushbu mudhish huquqbuzarlik holati sodir etilgan. Dastlabki o'rganishlar jarayonida aniqlik kiritildi. 12 tub Eldor Qarag'ay daraxti kesilganligi ma'lum bo'ldi va qolgan kesish kerak bo'lgan balkim shunaqa fikrda bo'lgan bo'lsa, u hammasi o'z joyida to'xtatildi va bartaraf etildi. Hozir endi hisob kitoblarga ko'ra 100 milliondan oshiq zarar hisoblangan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarning ro'yxatiga Eldor Qarag'ayi chiroyli manzarali daraxt sifatida kiritilgan. O'rganishlar davomida kesilgan daraxtlarning diametri o'lchamlari 12 santimetrdan 40 santimetrgacha ekanligi, daraxtlarni qonunga xilof ravishda kesish natijasida o'simlik dunyosiga ko'p miqdorda zarar yetkazilganligi qayd etilgan. Bugungi kunda mana shu perinatal markazida investitsiya dasturi loyihasi ta'siriga kiruvchi barcha mavjud hozir qolgan daraxtlarning hammasi bir qator xatlovdan o'tkaziladi. Sanoq dalolatnomasi qilib turun, har biriga yorliq qo'yilib turun, qattiq nazoratga olinadi. Bundan keyin bu holat qayta takrorlanmasligi uchun perinatal markazidan obodonlashtirishdan mas'ul xodimlar biriktirib, sanoq dalolatnomasiga imzolanib, xatlovdan o'tkaziladi. Bizni birinchi oldimizga qo'yilgan maqsadimiz bitta tabiatni asrash. Bironta daraxt bu landshaft qilamiz, bu ham kerak. Bu ham viloyatni bir ko'rkiga ko'r qo'shadigan investitsiya dasturi, mana bu yerda proyekti ham turibdi, juda ham chiroyli chiqqan. Bu xalqni manfaati uchun xizmat qiladigan. Lekin bu narsani sabab qilib turun, bironta bir tabiatga zarar yetkazmasligimiz kerak. Mazkur huquqbuzarlik holati bo'yicha hujjatlar qonunchilikda belgilangan tartibda huquqni muhofaza qilish organlariga taqdim etiladi.